Assalomu alaykum. Hafta davomida internet olamida yoshlar hayoti g'oyat eng ko'p o'qilgan va muhokama bo'lgan xabarlar bilan efirda hududda ajit informatsion tahliliy dasturi. Yurtimizdagi oliy ta'lim muassasalarining global reytingdan o'rin egallashi uchun ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasida Times Higher Education xalqaro reyting agentligining strategik yechimlar bo'yicha direktori Michael Karuna bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi oliy ta'lim tizimini 2030-yilgacha rivojlantirish konsepsiyasida respublikamizdagi kamida 10 ta oliy ta'lim muassasalarini xalqaro e'tirof etilgan tashkilotlar reytingida birinchi 1000 talik ro'yxatga, shu jumladan O'zbekiston Milliy universiteti va Samarqand davlat universitetini birinchi 500 talik ro'yxatga kiritish belgilangan. Mazkur vazifalarni bajarishda Times Higher Education xalqaro reyting agentligi ta'lim inspeksiyasiga yaqindan ko'maklashish haqida kelishib olindi. O'zAO saytidan joy olgan mazkur xabar 2000 ga yaqin kuzatuvchilar tomonidan o'qildi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi tomonidan Respublika qon quyish markazi hamda yurtimizdagi markaziy tibbiyot birlashmalarida "Ezgulik albatta qaytadi" shiori ostida xayriya qon topshirish aksiyalari tashkil etilib, unda 3908 nafar ko'ngilli yoshlar qon berishdi. Albatta, ushbu aksiya ko'plab bemorlarning dardiga davo bo'lmoqda. Ushbu xabar ittifoqning ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarida kuniga 10 minglab kuzatuvchilar tomonidan o'qildi. Bu haftada yurtimizda ta'lim sohasida ko'plab dajestlar bor. Jumladan 2020-2021 o'quv yilidan boshlab pedagogika ta'lim sohasining 6 ta ta'lim yo'nalishida o'qish muddati 3 yil etib belgilandi. Bular musiqa ta'limi, jismoniy madaniyat, texnologik ta'lim, chaqirqa harbiy ta'lim, tasviriy san'at hamda muhandislik grafikasi, maktabgacha va boshlang'ich ta'limda jismoniy tarbiya hamda sport. Bundan tashqari respublikadagi 5 ta universitet qoshida pedagogika institutlari tashkil etildi. Tasviriy va amaliy san'at sohasida oliy ma'lumotga ega bo'lmagan, lekin o'zining noyob iste'dodi va mahorati bilan tanilib, xalq e'tirofiga sazovor bo'lgan xalq rassomlari, badiiy akademiyaning akademiklari, O'zbekiston xalq ustasi va soha bo'yicha boshqa davlat mukofotlari hamda sharafli unvonlarga sazovor bo'lgan mutaxassislar istisno tariqasida oliy o'quv yurtlarida dars berish huquqiga ega bo'ldi. Darakchi o'z hamda Qalampir o'z saytlarida mazkur xabarlar 10 ming ga yaqin kuzatuvchilar qiziqishiga sabab bo'ldi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbir davomida yosh qizni Tailandga sotmoqchi bo'lgan ayol qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan Samarqand tumani ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan ushbu fuqaroga nisbatan Jinoyat kodeksining 135-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Qalampir o'z saytida ushbu xabar 5 ming ga yaqin kuzatuvchilar nigohida bo'ldi. O'zbekistonda koronavirus tarqalgan mamlakatlardan kelgan har bir fuqaro 14 kunlik tibbiy kuzatuvga olinadi. Ma'lumotlarga ko'ra, yurtimizga COVID-19 infeksiyasining kirib kelishini oldini olish maqsadida chegaradagi 53 ta sanitariya karantin punkti xalqaro talab va mezonlar asosida faoliyat ko'rsatmoqda. Jumladan, joriy yilning 15-yanvardan 26-fevralgacha bo'lgan muddatda Xitoydan O'zbekistonga kelgan 5022 nafar fuqaro ro'yxatga olingan bo'lib, ularning 14 kunlik tibbiy kuzatuv davri yakunlangan. Hozirgacha O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holati qayd etilmadi, ammo o'z sog'lig'ingiz uchun tozalik va shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qiling deya ogohlantirmoqda Sog'liqni saqlash vazirligi. Daryo o'z saytida mazkur xabar 50 mingga yaqin kuzatuvchilar diqqat markazida bo'ldi. 2020-yil 1-martdan yangi namunadagi plastik shaklda tayyorlanadigan ko'chmas mulk obyekti kadastr pasporti bosqichma-bosqich joriy etiladi. Mahalla raisi va o'rinbosarlarining ish haqi oshadi. Markaziy bank tomonidan 1994-yil namunasidagi 1 so'mlik, 3 so'mlik, 5 so'mlik, 10 so'mlik, 25 so'mlik nominal qiymatdagi banknotlar muomaladan chiqariladi. Oliy ta'lim muassasalarida Agrar universitetining ixtisoslashgan kafedralari
filiallari tashkil etiladi. Kun o'z saytida e'lon qilingan ushbu xabar 100 mingdan ortiq kuzatuvchilar e'tiborida bo'ldi. Yoshlar e'tiboridagi har qanday mavzu O'zbekiston yoshlar ittifoqi va yoshlar media markazi nazardan chetda qolmaydi. Hafta davomida sizni qiziqtirgan xabar va maqolalar tahlilini esa Charoz Sadinova tanishtirdi. Yana hudud dajiz informatsion tahliliy dasturining keyingi sonida ko'rishguncha o'zingizni asrang va salomat bo'ling.